Assalomu alaykum, hurmatli Instagram kuzatuvchilar, aziz aka-ukalarimiz, joninglar sog'mi, sog' salomat, yaxshi yuribsizlarmi? Xo'p, bugun haftani shanba kuni Sergeli moshina bozoridamiz. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan zo'r to'rtta oq Gentra olib kelib qo'ydim. Ikkita 20, ikkita 19. Shuni qisqacha обзор ni qilib o'taman, o'rtoqlar, kelaverasizlar. Qaranglar buni turishini. 418 20 118 19 255 19 255 20. Moshinalar turishini qaranglar, hammasi oq, birontasida расход qilinadigan ishlar yo'q, tayyor moshinalar. Sergeli moshina bozoridamiz haftani shanba kuniga. Xo'sh, moshinalarimiz bozorda turibdi, o'sha variantlarimiz bor. 12 ta viloyatga nasiya savdo, naqd, bank bo'laveradi, доставка xizmatlarimiz bor. O'rtoqlar, mana shunaqa oq Gentralar minaman deydigan tanish bilishlarga tashlab qo'yinglar, layk, подписка larni ayamanglar. Salomat bo'linglar. Kimga kerak bo'lsa, mana bozorda moshinalarimiz.